Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durudu salavatlar bulsun. Allah Tebarek ve Teala Ramazan-ı Şerif aylarının sultanı bulgan ayını barçamızga barakatlık, feyizlik. Bu ayının feyizi futuhlardan barçalarımızı bahramat eylegen bulsun. Muhterem azizler, kecheki sohbatimizda masjidler haqida sohbatlashgan edik. O'shanda ozgina davomi qolgan edi. Masjidlarni Alloh taolo eng yaxshi ko'radigan maskan ekanligi, masjidlarga kelishlik qancha savob, masjiddagi namozlarning jamoat bilan o'qilishligi qancha savob haqida qisman to'xtaldik. Masjidlarni bino qilish borasida ham hadislar juda ko'p kelgan. Alloh taborak va taolo masjid qurganlarga juda katta ajr hasanatlar va'da qilgan. Masjid qurgan kishilarga juda katta ajr hasanatlar bor. Masjid qurgan kishi Allohning uyini qurgan bo'ladi. Masjid qurishga ishtirok etganlar, yordam qilganlar Allohning uyiga yordam uyini qurishga yordam qilgan bo'ladi. Masjidlar shunday joyki, bu dunyo joyidan hisoblanmaydi. Dunyo joyidan hisoblanmaydi. Masjid bu Allohning uyi. Alloh taolo va annal masajida lillah, masjidlar Allohnikidir degan. Masalan, bir kishi qasam ichsa, dunyo yerida turmayman deb qasam ichsa, nima qilish kerak desa, ulamolar aytadi, masjidga kirib olsin deydi. Masjidga kirsa qasamxo'r bo'lmaydi. Shunga bir voqea keltirdi. Harun ar-Rashid davrida Harun ar-Rashid Zubayda'ga nisbatan agar mening mulkimda kechani o'tkizsang talaqsan deb aytib qo'yadi, keyin nadomat chekadi. Nadomat chekib pushaymon qiladi. Endi nima qilish kerak desa, shunda kishilar aytar ekanki, bir Imom Abu Hanifani shogirdlarida bir yigit bor. O'shanda masalan so'raylik. Kim boy yigit tepkilar ekan? Harun ar-Rashid taxtida turibdi. Endi u yigit pastda turibdi. Shu masalan so'raganda ilmning haqqini o'tagin der ekan. Qanday qilib sen tepada turib, men yerda turib javob beraman? Desa, keyin u boyagi olim yigitni tepaga chiqaradi va aytadiki, bu ayol bugun masjidda tunaydi deydi. Chunki masjid Allohniki. Dünya yerinde durgan bo'lmaydi. O'shanda bayat taloq ham tushmaydi deyilgan. Shuningsiz masjidlar Alloh taolaning uyi hisoblanadi. Uni bino qilganlarga, masjid qurganlarga, unda ishtirok etganlarga, hissa qo'shganlarga Alloh taolo ulkan-ulkan ajrlar beradi. Hadis sharif bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam man bana lillahi baytan bana Allohu baytan fil janna. Kim Allah için bir uy kursa, masjid kursa, Allah taala onu cennette kasır kurar diye. Kim Allah için bir masjid kursa, Allah taala onu cennette kasır kurar diye. Şimdi mana şu hadisteki masjid kursa degen söz, bir düşünmende biz buna oturganımızda katta masjidimiz, o şey masjidke hisse kuşsa, o yana masjid degen söz, Arapça söz, agar so'zma-so'z tarjima qilsangiz, sajda qiladigan joy degani bildiradi. Masjid degani sajda qiladigan joy. Ya'ni kim Alloh uchun masjid qursa desa, bitta sajda qiladigan joy qursa, ya'ni sajda qiladigan joygacha bir foydasi tegsa, manfaati tegsa, hissa qo'shsa, Alloh taolaga jannatda qasr quradi degani. Jannatda qasr quradi degani, u inson jannatga kiradi degani. U inson jannatga kiradi degani. Boshqa bir hadis sharif bor, shu hadisda kelgan: agar kim o'sha kaklikning uyasicha bo'lsa masjid qursa, Alloh taolo uni jannatda katta qasr quradi degan hadis bor. Kaklikning uyasicha degani o'sha bir kishi sajda quradigan joycha degan. Farz qiling, mana shu masjid bo'lsa, qo'shgan hissamiz bir kishining sajda qiladigan joyigacha joy miqdoricha bir hissa qo'shganmiz, shu hadisga daxil bo'ladi. Masjid kuruşta kimdir bura su alıp geldi mesela, kimdir bura tuam alıp geldi deyilik ferrazen. Ya işte tuamını kılgen ayarlar, kızlarımız hemmesinin hissesi hoşuna girerdi. Hemmesi şu savaptan katta katta acil
mukofotga ega bo'laveradi. Allohning uyiga bino qilishda Allohning uyini qurishda hissa qo'shgan bo'laveradi. Masalan bir kishi taom olib keldi, farazan ustalarga deb, ikkita ustaga deb, uni bir ayollari qilgandir, qizlari qilgandir, suv qilgandir, hammasi o'shinga savobga sherik bo'laveradi. O'shaning uchun bunga katta-katta savoblar beriladi. Zarracha hissa qo'shgan bo'lsa ham ajr mukofoti katta bo'ladi. Masjid qurganlarga Alloh taolo ulkan mukofotlar beradi. Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam innalloh yunadi yawmal qiyamah ayna jironi ayna jironi. Alloh taolo qiyomat kunida mening qo'shnilarim qani deb nido qilar ekan. Fataqulul malaika farishlar aytadiki robbana man yanbaghi lahu ay yujawirak. Ey Rabbimiz senga kim qo'shni bo'la oladi der ekan. Shunda Alloh taolo ayna ammarul masajid masjidni ta'mir qilganlar, masjidni qurganlar qayerda der ekan. Bu hadisdan ham o'sha masjid qurishda masjidni bino qilishda hissa qo'shning ajr mukofoti juda katta, hattoki Alloh taolaga qo'shni bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilasizlar, Madinaga borganlarda birinchi qilgan ishlaridan biri o'sha masjidga joy topib, masjid bino qilganlar va masjid qurishda o'zlari ham ishtirok etganlar. Masjid qurishda o'zlari ham ishtirok etganlar. Masjidlarni qurishlik savob, u yerda ibodat qilish savob, masjidga kelishlik savob, hammasiga Alloh ajr beradi. Xuddi shunday masjidlarni pokiza ham tutish kerak. Masjidlarni pokiza tutish kerak. Masjidlarni kelgan kishilar masjidga iflos bo'ladigan narsalar tashlashligi gunoh bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam menga ummatimni yaxshi amallari ham, yomon amallari ham hammasi ko'rsatildi, bildirildi. Ularning amallarining ichida eng yaxshilari o'sha yo'ldagi insonlarga azob beradigan narsani olib tashlash ekan degan. Qarang, yaxshi amallar ham, savob beriladigan hasanat amallar ham ko'rsatildi ummatimni. Gunoh amallar ham ko'rsatildi. Hasanat amallarining ichida eng yaxshisi, eng go'zali yo'lda insonlarga azob beradigan narsani olib tashlash. Yo'lda ketyapsizmi, azob beradigan narsani olib tashlash kerak. U toshmidi, yo shohmidi, daraxtmidi, xuddi shuning taxtiga daxil bo'ladi. Ba'zilar yo'lga masalan bir narsa ikki qo'yishi yo o'rib qo'yishi boshqa qilish mumkin, o'sha teskarisiga tushib qolishi mumkin, o'sha odamlar o'tayotganda xalaqit beradigan narsa qilmish kerak yo'lga. Va hadisning davomida ularning amallari ichida eng yomoni masjidga tuplashlik, tuplab ko'mmaslik deganlar. Oldin ko'paytlarda masjidlarga gilamlar solinmagan, shu masjid qanday bo'lsa, o'shundayga shunday kelib, bay yerning ustida namoz o'qilar ekan. Islom birinchi kelgan vaqtlarda tuplashtir bo'lgan. Tuplasa ko'mib qo'yish kerak. Endi hozir gilamlar yozilgan, unday qilinmaydi. Lekin mana shu hadisdan bilinadiki, o'sha gunoh ishlarni, eng yomon ishlardan eng yomonlaridan biri nima ekan? Masjidga tuplashdik. Endi o'shanga shundan ma'lum bo'ladi, masjidni nopok qilish, masjidga iflos narsa tashlashdik, yoki masjidga bir zarar yetkazish, u ichigadir, yoki yonidagi devorigadir, yoki atrofidagi o'rab qo'yilgan joylargadir, bu eng katta gunohlardan bo'ladi. Allohning uyiga zarar berish, uni iflos qilish katta gunohlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida o'sha masjidni tozalab yuradigan bir qora ayol bo'ladi. Doim masjid tozalab yuradigan bo'ladi. U ayol kechqurun bandalikni bajo keltiradi. Keyin sahobalar u payg'ambarimizga aytmaganligi, endi payg'ambarimiz bezovta qilmaylik degan ma'noda uni janozasini o'qib ko'madilar. Payg'ambarimiz alayhissalom o'sha ayol ko'rinmay qolganini bilib, qayerda deb so'raydilar. Keyin u kishiga aytiladiki, o'sha kechqurun vafot etganida ko'mdik desa, nima uchun menga aytmadilar deb qabrlarga borib, haqqiga duo qilgan deydi. Bir rivoyatda janoza namozi o'qigan deydi.
kabirler hakkı varıp dua kıyken bir rivayette Peygamberimiz Aleyhisselam bu kabirdekiler azaptı idi, şu duam sebeple hammaları azaptan kurtuldu diken rivayetim kıyken. Yani bu hadisten ayet mahşubuganımız, mescidini tazarak uçu, mescidini pakıza buluşuyge hareket kılgen, abadlıyge hareket kılgen kişiye Peygamberimiz kançalık itibar karatkenlikleri. Mescidini tazarak onu abadlık için, pakıza için hareket kılgen kişiye Peygamberimiz şunçalık itibar karatkenler. Uşan için mescidlerini tazar tutuştuk, onların ıflaslıktan saklaştık. Iflas nasıldan taşlamasını gerek. Mescid şunday joy ki u yerde savda sotuq qilinmaydi. Mescidde biron narsa e'lon qilinmaydi. E'lon qilinmaydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis var. İza ra'aytum men yabi'u ev yubta'u fil mescid fequlu la arbaha Allah ticaretek. Mescidde savda qilayotgan, sotib olayotgan kishini ko'rsalaring aytinglar, Alloh sening ticaretinga fayda bermasin denglar degan. Qani mana mescidda bir yerde bir narsa sotib, pulni berib boshqa qilmaydi. Va xuddi shuningdek shu hadis davomida keladi, mescidda yo'qolgan narsani e'lon qilmaydi. Mana bu hadisda kiryapti, yo'qolgan narsasini e'lon qilgan kishini ko'rsalaring, Alloh senga o'sha yo'qotgan narsani qaytarib bermasin deganlar degan. Ko'ring? Ya'ni mescidda hamma narsani aytavermaydi. Mescidde hamma narsani e'lon qilib falan narsa yo'qoldi yo boshqa deyilmaydi. Falan narsa yo'qolib qoldi, ko'rdilaringmi? Masalan, boshqa degan narsa qilinmaydi. Mescid demek adablarda ve mescidde hürmetlerden biri o şey mescidde dünya sözleri faydası bulmayan nasırlar kılınmaydı ve iflas nasırlar okurulmaydı. Hüd düşünüldük mescidde giyen insan özü hem taza pakıza yakışık giyinip geledi. Mesela mescidde giyen insan Allah bilen sohbetleşkeni Allah'a seyde kıyken kiliyipte Allah en ulu zat mı? Yani dünya hayatta bir uluğlarını aldı ki bu arada bu ise yaşkini olamız yolup kamerik deyip tuymarı kabarsa ki ne kadar yaşkini olamız mı? Yani mescidde hem bu düşünce çıtayla kiyinip giriş gerek. Pakize buluş gerek kiyimler. Taza pakize eski olsa hem yürürken taza pakize buluş gerek. Mesela bana hadis-i şerif var. Hemmemiz işitkenimiz sarımsak piyazı hedikiyle de uşan yedip yiyemden ki meşke kirmeyin edeyken Peygamber Aleyhisselam. Yani. Ne için? Çünkü o başkalarına azar tegede hedi. Hüd düşününde farişler gibi azar tegerken. Mecitte farişler bulur egen. Siz ağzınızdan badba hed kip dursa o şey farişler hem azarlanır egen. Yani. Şimdi bu sarımsak piyazı yiyiş halal olsa yiyse bunu verirdi. Peki yiyemden ki o şey hedik yiyen halatı meşke kim ezer degen de. Hüd düşünündeyik, şuna kanka sarımsak piyazı yiyenden ki meşke kim ezdikten sebebi ne mi? Başkalarına hıdı azar veriş. Hıdı azar verirken başka narsalarını hem istimal kılındaki meşke kirilmeydi. Yani, hıdı azar verirken başka narsalarını istimal kılındaki meşke kirilmeydi. Yanınızda insanlara azar, hüd düşünündeyik, yanınızda dururken parçalara hem azar verirdi. Mesela, İmam salam bergenden keyin bizim salam beramiz. Umtamanga assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Mesela imamga qilsak assalomu alaykum va rahmatulloh val bashar val iymon val malak. Qarang, bu val malak degani farishtalar degani o'sha. Salam bo'lsin sizlarga. İnsanlar, imam va farishtalar degani farishtalar bo'ladi masjidda. Ularga ham azor beradigan holati kelmas kerak masjidgani. O'shaning uchun o'sha bayağı hed tarqatadigan, agar boshqalar diliga hozir beradigan, yoki farishlarga ham hozir beradigan narsa iste'mol qiladigan bo'lsak, o'sha tahorat qilib, yuvib, hedlarni ketkizish kerak. O'shaning uchun masjidning hurmatiga rioya qilish kerak. Bu Alloh taolaning uyi, Allohning bayti. Bu yerga kelganda o'sha o'ng oyoq bilan oldingi masjidlarga e'tibor qilsalaringiz, eshiklar pastroq bo'lgan. Kirishda egilib kirgan, ya'ni hurmat yuzasidan bo'lgan. Hurmat yuzasidan. Shunday kirsak, yana odobga yanada rioya qilgan bo'lamiz degan ma'noda
bo'lgan deyishadi. O'shaning uchun masjidga kirganda ham bayga Alloh taolaning uyiga kirib, chiroyli holatda o'tirib, chiroyli holatda o'sha ibodatlarni bajarish kerak. Undan tashqari masjidlarga qachonki agar hissangiz qo'shadigan bo'lsa, hissa qo'yish kerak. Lekin masjidning zarariga ishlamaslik kerak. Masalan, bir masjidlar yomonlayapti, unga qo'shib yomonlab ketmang. Unga qo'shib yomonlab ketmang uni. To'g'ri, u eshitganlarda balki masjidning kamchiligi bordir. Masalan, shu masjidning kamchiligi bo'lsa, hammamizning xatomiz bor unda, hammamizning aybimiz bor degani bo'ladi. Bu yerda turgan 4-5 ta kishimiz shu mahallada hamma kelib buni obod qilish hissa qo'shish kerak. Qayerda bir masjidlar bo'lsa, o'sha masjidning barakatidan o'sha mahalladagilarga Allohning fayzi yog'iladi. Barakati yog'iladi. Bilsalaringiz doim namoz o'qilgan Qur'on o'qiladi. O'sha Qur'on o'qilinadi. O'sha Qur'on o'sha atrofda o'tganlar, yo'qlaydigan yo'qlar, barcha mu'min musulmonlarga o'sha boyagi savobi bag'ishlanib o'sha masjidning barakatlaridan biri shu bo'ladi. Shu Bani Isroilda deydi bir mahallaga bir qishloqqa 400 yil yomg'ir yog'magan ekan. Shunda payg'ambar Allohdan iltijo qilib so'raganda masjidga borayotgan yo'lga o'sha yo'lga odamlar iflos bo'lgan narsa to'kkan ekan. Chiqindilarni, mollarni chiqindilarni to'kkan ekan. Borayotganlarni bosib o'tadi ekan. O'shaning sababidan u yerga yomg'ir yog'magan deydi. O'shaning uchun masjidlar ikrom qilinadi. Qo'limizdan kelsa yordam qilamiz. Qo'limizdan kelmasa agar yaxshi gapimiz gapiramiz, duo qilamiz. Lekin uning teskarisiga ishlamaymiz. Teskarisiga yurmaymiz. Ertaga Alloh taolo masjidga borganlarni hammasini bir safga qo'ysa, o'sha safda bo'lishimiz kerak biz. Masjidga hissa qo'shganlarni, masjidning obodligi uchun, Xudoning baytini tozaligi uchun hissa qo'shgan Allohning masjidida namoz o'qiganlarni qiyomatda bir tarafga qo'ysa, o'sha tarafda bo'lishga harakat qilish kerak. Ularga qarshi zarar qilganlar tarafda bo'lmaslik kerak. Shuning uchun muhtaram azizlar, Alloh taborak va taolo shunday bir masjidlarni bizlarga nasib qilibdi, shu yerda namoz o'qishlar nasib qilibdi. Shu 5 vaqt namozimiz bilan obod qilaylik, qo'limizdan kelsa hissa qo'shib obod qilaylik. Inshaalloh ajr mukofotni Alloh ziyoda qilib beradi. Va oxir da'vona anil hamdulillahi robbil